Borgan joyingizda tinch turmaysiz, Sevinch, yana nimani boshlayapsiz? Dilimiz Chilonzor filialida maxsus narxda 125 mingdan mana katta assortimentda yengilgina, issiqqina kurtkalarimizni sotuvga chiqardik. Har bitta rangini sizlarga kiyib ko'rsataman, qiynalmasligingiz uchun butun O'zbekiston bo'ylab доставка xizmatlarimiz ham ishlayapti. Hamma kiyib ko'rsatayotgan chiroyli qalingina kurtkalarimiz 125 mingdan. Ustinglarda yengilgina, lekin issiqqina tutib turadigan, hozirgi o'ynab turgan havolarga nima kiysam ekan deb o'ylanib ham o'tirmaysizlar, mana kiyib ketaverasizlar. Ichlari mana shunaqa брендовый variantlaridan ham bor. Hamma rangini sizlarga kiyib ko'rsataman. Butun O'zbekiston ahliga, xudo xohlasa, yetadi. Skladlarimizda ham hali bulardan ko'p, bemalol mana orqani yopishini ham ko'ryapsizlar. Базовый ko'ylaklar bilan, yubkalar bilan, koftalar bilan kiyaverasizlar. Gapim tugab qoldi, lekin bularni ranglari tugamayapti, chunki juda ham assortiment katta. Endi man bitta rang bilan kiyib ko'rsatyapman, jigarrang bilan. Ну, shunda ham hammasi bilan tushib ketyapti, lekin sizlar o'ziga moslab bazalar, yubkalar, shimlar bemalol olsanglar bo'ladi. Mana qora ranglardan ham sotuvda bor. O'zi ham quyoshli chiqib ketdi shu sovuqda bunaqa грандиозный aksiyalarimizga, xudo xohlasa, maxsus narxda Dilimosti Chilonzor filialidan olib ketsanglar bo'ladi. Bitta qoldimi? Mana bitta oxirgisi, hali bularni har bitta modelini ranglari bilan bor. Shundagina Yandexga Botir Motor Dilmuz Chilonzor deb terib kelaverasizlar. Bugun 23:00 gacha ulgurgan ulgurdi. Aksiyalarimiz davom etyapti. Xohlasanglar kalta, xohlasanglar uzun variantiga kurtkalarimizni bugun xarid qilib ketsanglar bo'ladi.